Man hozir, hop, 17 chiqqaniga ancha bo'ldi, man hali ham 16 tutib yuribman. Oybek ham Hozir oldiga kelyapman. Keluvdim. Kelyapman, kelyapman, hop. Nimani keluvding? Mana shu 17 ni kelishtirib bermayaptilar menga. Tekinga bering, akamsiz desam, o'shanga ham ko'nmayaptilar. O'shanga, aka, bering tekinga menga. Men sen birpasda kamerani yoqaverasan, tushunmayman men senga borib. Endi hozir odamlarni gapirtirish uchun shu narsa zo'rda. Tekinga senga 17 max beraman man. Shunaqa? Да, qarang, bo'pti, qarang, menda o'zi 6000 mingtami подписчигim borda. O'shandan necha mingta layk bo'lsa, menga berasiz. Bor. Layk bo'lsa. Bor, yo'q. Qilishyapti Aka, Instagramda. Hozir telefon qilaman. Ular Instagramda qiladi. Men o'zim Biz 16 Instagram. max tutib yurgan paytda senga 17 подарка. Bitta Ha? narsa aytaman, qara. Hop, nima, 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 nima? Bochkagacha shortiyda borasan. Ya, Bir mana qanaqa shu sovuqda shorti? Ertaga, ertaga, Qanaqa ertaga. Shorti? Voy. Va 17 max lekinchi tur, mayli. Yo'q. 10 mingta layk bo'pti. Yo'q, qanaqa 10 ming? Voy, 10 ming bittada urib qo'yishadi, 10 ming emas. Necha ming bo'pti? 100 ming bo'lsa, tamom. 100 ming laykmi? 100 ming layk. Layk, laykka layk 100 ming. Короче, o'zim 16 tutib yuribman. 100 mingta bo'ladi. O'shandan keyin o'ylab ko'raman senga bitta 17 max. 100 mingta lekin Berib sal yubordim. Bir anavi нереальный narsani aytyordingiz. 10 million просмотр bo'lishi kerak edi. Bundoq olib qaraganda 10 million bo'ladimi hozir? Yo'q. Блядь, blogerlar, blogerlarga o'xshaysan ey. Senga Man senga blogerman. kim layk bosadi? Вот именно. Menga shuni ayt, Вот senga kim именно. layk bosadi? O'shaning uchun hamda katta narsani aytib 100 tashladingiz. Ming bo'lsa, bos, onasini ham. 17 max mana ol, do'rimni ishlat. Bo'pti, bu ovchi kamera. Bosasizlarmi? 100 ming layk.